Xitoy doiralari Sharq Turkistondagi jinoyatlarni xalqaro jamiyatdan yo'shirish uchun ta'tir tashviqotlarini va ko'z bo'yamchilikni davomlashtirayotgan bo'lib, bu qitim Kuvayt taratqullari vakillari o'mikidagi 10 necha kishini Sharq Turkistonni ziyorat qildirgan. Atalmış Şinjan televiziyasining 22-iyuldagi xabarida ma'lum bo'lishicha, Xitoy rejimi mazkur ko'z bo'yamchilik harakatida 15-iyuldan 19-iyulgacha Kuvayt taratqullari vakillari o'mikini Sharq Turkistonning Payzavot nahiyasi, Qashqar shahri, Urumchi shahri, Fukan shahri qatorliq joylarda maxsus tayyorlangan masjid, korxona, maktab, manzil rayoni, qadimiy shahar koni ko'chasi, atalmış terrorlikqa qarshi turish va asabiylikni tugutish ko'rish ko'rgazmasi qatorliq o'rinlarni ziyorat qildirgan. Xitoy axborot vositalari mazkur vakillar o'mikining boshliqi qatorliqlarning ziyorat mazgilida Şinjan nihoyat yaxshi joy ekan, qancha tushangan siri shuncha yaqinlik bilindikan deb maqtab ketganligini va bu qitimqi ziyorat maqsadining haqiqiy Şinjanni dunyoga yetkazishdan iborat ekanligini bildirishganligini jar silib ko'plab tarqatgan. Xitoy kommunist hokimiyati Sharq Turkistonning nopos qurilmasini o'zgartirish uchun Xitoylarni rayonga ko'chishga ilhomlantirib, ularning bu rayonda o'ltiraqlashishiga iqtisodiy va siyosiy yordam bermoqda. Xitoy yoshlar gazetining 7-oyning 25-kundagi xabari qaraganda, Jungo doiralari 20-iyuldan boshlab atalmış g'arbiy rayon turiga pidoi bo'lish nomida 10 mingga yaqin Xitoyni Sharq Turkistonga yo'tkab ishga o'rinlashtirgan. Xitoy Sharq Turkistonni xitoylashtirish planini tezlatish uchun Sharq Turkistonning Xotan viloyatidan bevosita Beyjingga uchadigan aviatsiya liniyasi ochdi. Xitoy Wang Yi to'rining xabar qilishicha, Xitoy xalqaro aviatsiya shirkatining CA-9661-qitimliq navbatchi aeroplani 25-iyul tushdan keyin Beyjing aerodromidan uchib, Xotandagi Xitoy yaqinda ismini o'zgartgan atalmış Kungang aerodromiga qo'ngan. Xitoy taratqullarining xabar qilishicha, bu aviatsiya liniyasida har haftada qo'sh yo'nalishda 5 navbatchi aeroplan bevosita qatnaydi ekan. Aviatsiya liniyasi ochilgandan keyin Beyjingdan Xotanga berish uchun ilgirki 3-joyda aeroplan almashib, eng tez bo'lganda 7 soatdan ko'proq vaqt ketadigan holatdan 5 soatga qisqaraydi ekan. Amerika hukumatining Tayvanni 330 million dollardan ortiq harbiy yordam bilan ta'minlash qarorini e'lon qilganligi ilgari surilgan bo'lib, Amerikaning bu harakati Xitoyni qattiq g'azablantirdi ekan. Tayvanga qilmoqchi bo'lgan qurol-yarog' yordamining qimmati taxminan 330 million dollar bo'lishi mumkin bo'lib, bu vaqtdagi qaror bugun e'lon qilinishi mumkin ekan. Oqsaroy bu masala haqida aniqlik berishni rad qilgan bo'lib, Amerika ta'minlagan qurol sistemasining tizimligi e'lon qilinmaydi ekan. Yaponiya Davlat Mudofaa Ministerligi 2035-yilga borganda Xitoyning 1500 yadro o'q beshi bo'lganligini mo'lcharladi. Ministerlik Yaponiya Mudofaa 2023 nomli 5 yillik mudofaa nishoni va programmasi haqida doklad e'lon qildi. Dokladda mundaq deyildi: Xitoyning 2035-yilga borganda 1500 yadro o'q beshi bo'ladi. Shuning bilan bir vaqtda Tayvanga qaratgan harbiy besimi kuchaydi. Bu ahvol rayon jiddiyligini kuchaytirib o'tadi. Bo'libmi Yaponiyaning g'arbiy janubidagi orollar uchun bexatarlik tahdidi paydo qiladi. Amerika Davlat Mudofaa Ministri Lloyd Austin Amerikaning Xitoyning zo'migarlik va ko'kamilik qilmishlariga qarshi kurash qilayotgan davlatlarning yanida ekanligini bildirdi. Egilishicha, Amerika Tashqi ishlar ministri Blinken bilan Avstraliyada ziyorati bo'layotgan Amerika Davlat Mudofaa Ministri Austin Avstraliya Davlat Mudofaa Ministri Richard Marles bilan ko'rishgan. Austin yig'indan ilgari axborot vositalariga bergan bayonotida Amerikaning Xitoyga qarshi o'zini qo'g'daydigan ittifoqdosh davlatlarni davomli qo'llaydiganligini bildirib, Xitoyning Sharqiy dengizidan Janubiy Xitoy dengizigacha va G'arbiy Janub Tinch okeanigacha bo'lgan rayonlarda Xitoyning besim bo'layotganligiga ishorat qilgan va Xitoyga qarshi o'zlarini qo'g'dayotgan ittifoqdosh davlatlarni qo'llashni davomlashtirganligini ta'kidlagan.